kim topishi geldi dünyaya kelishiga qanday ariza jahon urushlarini oldini olish maqsadida butun dunyo bo'yicha tinchlikni saqlovchi tashkilot lozim. Shu maqsadda shu dunyoning yetakchi davlatlari tomonidan birlashgan millatlar tashkilotidan onalik va bolalikni asrab avaylash, onalar va bolalar salomatligini saqlash deganda ko'pchilikning oilaviy sharoit bilan bog'liq. Biz har ikki haftada bir marta Yun Friday loyihasini amalga oshiramiz. Bu mutlaqo faqat siyosiy tashkilot. Bu har bittamizning tashkilotimiz bo'lishi. Insonlarning kundalik hayoti, ularning salomatligi, bolalarimizning o'sishi va bilim olishlari, tabiatni asrab avaylash. Har kuni insoniyat uchun zarur bo'lgan nimaiki bo'lsa, o'sha narsani o'zida aks etgan va undan o'sha muammolarning yechimi bilan shug'ullanuvchi global tashkilot bo'lsin deb aytish. Yildagi ustuvor yo'nalish deganda aytdingiz, ta'limni takomillashtirish, sifatini ko'tarish. Qanaqadir loyiha bajarilyaptimi yoki qanaqadir demak dastur ko'zda tutilyapti. Va davomi o'sha aytgan dasturlar ko'zda tutilgan bo'lsa, qayerdan olib tarish mumkin? Birinchi slaydda ko'rdikki, biz qirqdan ortiq davlatda iqtisodiy muammolarni hal qilishga harakat qilinadi.